Yana odimlaydi soat minglari. Hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yana odimlaydi soat millari. Hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas. Yangi yilimizda hammanglar xat yozgan ekansizlar. Yo'llagan xatinglarni olib, hammasini o'qibdilar. Bolalarimga hammasiga sovg'a jo'natinglar deb turib, sizlarga sovg'a jo'natibdilar. Shu sovg'alarni hozir sizlarga topshirsak. Men Soliq qo'mita raisiga xat yozgandim, ular menga javob qaytarishibdi. Men xursand bo'ldim. Meni otam soliqchi ekanligidan faxrlanaman. Bugungi bayram zo'r o'tdi. Barchalarga yangi yil muborak bo'lsin. Hammamizga yangi yil muborak bo'lsin. Hammani tabriklaymiz.